Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Atlantic Mobile telefon magazinimizga yangi yuklarimiz yetib keldi. Xitoydan, albatta, ko'rib turishingiz mumkin. Bularni men bir boshidan обзор qilib beraman, albatta. Chiroyli narxlarda, оптом narxlarda ham qilib beramiz, inshaalloh. Ko'rishinglar mumkin. Birinchi markamiz Xiaomi 12S Ultra bilan boshlaymiz. 12 оперативка, 256 xotira, batarekalari 5000 mAh bo'ladi. Kamerasiga kelib to'xtaladigan bo'lsak, 120x, ya'ni oyda ham chiroyli olib berish xususiyatga ega. Kolonkalari Harman Kardon bilan jihozlangan. Buni qora va grey цвет lari bor, o'ta chiroyli. Ko'rishinglar mumkin. Царапина lari yo'q hech qanaqa ekranda. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor va bepul yetkazib beramiz, Xudo xohlasa. Narxlari keladigan bo'lsak, narxlari 385 dollar qilib beramiz va o'zimizda shu videoda, misol uchun, ko'rib turib kelsalaring, undan ham narxni arzonroq qilib beramiz, albatta. Xo'p, bundan keyingi modelimiz Xiaomi 11 Ultra. Hamma yog'i full ishlaydi, Xudo xohlasa. Tiniq, царапина lari yo'q hech qanaqa. O'zlaring ko'rishlaring mumkin, даже orqadagi brasletlarigacha ishlaydi. Mi braslet, ya'ni boshida chiqqan bo'ladi. И keyin O'zbekistonda hali ko'pchilik ko'rib yoki ishlatib ulgurgani yo'q. Redmi Note 14 Pro Pluslarimiz, bular ham China holatlari yangidaqa holatda, yangi desak o'zi asli mubolag'a bo'lmaydi, chunki bu telefonlarimiz hali O'zbekistonda ishlab ulgurmagan. Shunisiga e'tibor qilinglar. Mana. Telefonlarimiz yangi holatda. Rusifikatsiyalari bor, ruscha, ya'ni tillari mavjud. Xo'p, xotiralar keladigan bo'lsak, 12 256, 12 512 xotiralilari mavjud. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 12 256 xotiralisini 315 dollar, 12 ga 512 xotiralisini 350 dollar qilib beramiz. Bundan tashqari S24 markamiz Samsung Galaxy S24, ikkita sim kartali, официальный, корейский emas, antennalari, Xudo xohlasa, yaxshi chiqadi, behijolat ishlataverasizlar. Juda ushlashga qulay, компактный telefon bo'ladi. 8 оперативка, 256 xotirali, narxi keladigan bo'lsa, 525 dollar qilib beramiz. Bundan tashqari, xo'p, A54, Samsung Galaxy A54, buni ham holati o'ta ideal holatda, 128 xotiralik, narxini 200 dollar qilib beramiz. Va bizni arzonchi modellarimiz Samsung Galaxy A13 bilan Redmi Note 10 Pro telefonlarimiz. Buni narxi 1 million 150 ming so'm, buni narxi 1 million 250 ming so'm. Bemalol murojaat qilaverasizlar, Xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Ushlashga qulay, Xiaomi muxlislari uchun eng ixcham telefon Xiaomi 12 modelimiz. Ko'rishinglar mumkin. 3 xil, yo'q, 4 xil ranglarimiz mavjud bizda hozirgi kunda. Xotiralari 8 ga 128, 8 ga 256, 12 ga 256 aliyalari mavjud. Narxlari keladigan bo'lsa, 230, 240, 250 dollarga to'g'ri keladi. Xudo xohlasa, behijolat, mana, ko'rishinglar mumkin. Yangidaqa holatda hammalari, hech qatlari urilmagan, qirilmagan, usta ko'rmagan, Xudo xohlasa. Xo'p, iPhone'larga yetib keldik. iPhone'larimiz iPhone 12, iPhone 13, iPhone 12 Pro, iPhone 13 Pro, iPhone 12 Pro Max'larimiz bor. Bularni, xo'p, xotira ёмкость lari keladigan bo'lsa, iPhone 12 dan boshlaymiz. iPhone 12larimiz ko'rib turganlaringdek 93, 94 ёмкость da bo'ladi. 128 xotiralik. Narxlari keladigan bo'lsa, narxini 295 dollardan qilib beramiz. Behijolat murojaat qilaverasizlar. Bundan tashqari iPhone 13larimiz bor. 13larimizga ham yaxshilab nazar solishlaringni e'tibor bergan bo'lardim. Nimaga desalaring, bular bizdagi iPhone'lar hammasi cha region, ya'ni ikkita sim kartali bo'ladi. Заводской slotiga ikkita sim karta qo'yishlaring mumkin bo'ladi. Keyin, xo'p, ёмкость larimiz bularni hammasi 93, 94 ёмкость da, pink цвет. Xo'p, buni narxini 390 dollar qilib beramiz. Va bu iPhone 13 blue цвет imiz bo'lsa, 410 dollar qilib beramiz. Nimaga bu qimmat desalaring, bular 5 yo 18 yillik deyarli ishlamagan, O'zbekistonda ishlamagan telefon. Bular, albatta. Holatlari yangidaqa holatda, yangi bilan bir xil. Коробка lar, dokumenti bor bularni. Bexijolat murojaat qilaverasizlar. iPhone 13larimizni. iPhone 12 Pro'larimiz 128 hamda 256 xotiralilari mavjud. Ёмкость lari bularni ham 95, 94, 97 ёмкость lilari mavjud. Narxlari keladigan bo'lsak, 128 xotirali iPhone 12 Pro'larimizni 385 dollar qilib beramiz. U 256 xotiralilarni bo'lsa 410 dollardan qilib beramiz. Ranglari har xil, расцветка lari mavjud. Gold, grey, blue ranglari mavjud. Xo'p, iPhone 13 Pro'larimiz, iPhone 13 Pro'larimiz ham ko'rishinglar mumkin. Hozircha bizda ikkita qoldi. Ya'ni grey bilan blue rangida. 128 xotirali, ikkalasi ham LL американский, 94 ёмкость da, bir xilda. Holatlari o'ta tiniq. Behijolat murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Bular narxi keladigan bo'lsa, 495 dollardan qilib beramiz. iPhone 12 Pro Maxlarga yetib keldik mana. iPhone 12 Pro Max holatlari zo'r holatda, xudo xohlasa. 95 ёмкость hamda 100 ёмкость liklari mavjud bizda. Ko'rib turganlaringdek, hurmatli mijozlarimiz. Xo'p, 128 xotiraligimizni narxi 450 dollar qilib beramiz. 256 xotiralilarimizni esa 490 dollardan qilib beramiz. Bularimiz 100 ёмкость da, xudo xohlasa. O'ta Atlant Mobile'ga obuna bo'linglar va bundanda qiziqroq video va kontentlar chiqishini chiqaramiz albatta, chiqishini kutinglar.